Bosh mutaxassisi Jahongirman ismim. Bizda mahalla bo'yicha 38 ta mahalla biriktirilgan Surxondaryo bo'yicha. Termiz shahrida 8 ta, Jahongir binoda. 5 ta yo'nalishda kredit beryapmiz. Основной kreditlarimiz: birinchisi mahalla loyihasi. 50 milliongacha beramiz. Foiz stavkasi 25, 4 yil muddat. Ta'minoti, sug'urta bor. Ikkinchisi biznesim maqsadim 17 milliongacha, 17 milliongacha, bu ham 3 yillik, 25%. Bunga ham kafil olib kelsa bo'ladi, ham sug'urta qilsa bo'ladi. Keyin avtokreditimiz bor, avtoself bor. Keyin muqobil biznes bor. Agar noturar joylaringiz bo'lsa yo bir mashina bo'lsa, 300 milliongacha garov evazida beramiz. Ish haqiga mikroqarzimiz bor. 50 milliongacha beramiz, 30%. Keyin bizni mahallaga biriktirilgan bo'lsa, faqat imtiyozlarimiz bor. Faqat shu bizni mahallaga biriktirilgan bo'lishi kerak. Biriktirilmagan bo'lgan taqdirda ham 15 milliongacha agar ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish bo'lsa, kredit qilib bera olamiz. Faqat maqsadli kreditlarimiz. Monitoring qilamiz. Hammaga rahmat. Qisqacha shu. Shahar.